Poytaxtimizdagi yo'l harakati xavfsizligiga oid muhim yangilik. Toshkent shahridagi kichik halqa avtomobil yo'li ichida joylashgan barcha ko'chalarda transport vositalarining harakat tezligi 70 km/soatdan 60 km/soatgacha tushiriladi. Xalq deputatlari Toshkent shahar kengashida shu haqda qaror qabul qilindi. Tafsilotlar muxbirimiz lavhasida. Bunda yo'l transport hodisalariga guvoh bo'lamiz. Mutaxassislarning aytishicha, aksariyat yo'l transport hodisalari aynan yuqori tezlikni me'yordan oshirish tufayli yuz beryapti. Uzoqqa borishga hojat yo'q. Kechagina tunda mana shu joyda Maxtumquli ko'chasida juda katta ayanchli yo'l transport hodisasi sodir bo'ldi. Mana shu yo'ldan kelayotgan BMW rusumli avtomashinaning haydovchisi tezlikni oshirgan sababli boshqaruvni yo'qotadi. Natijada esa qarama-qarshi tomondan kelayotgan mashinalarning ustiga chiqib ketadi. Hech qanday qoida buzmay o'z yo'lda kelayotgan Nexia rusumli avtomashinaning yo'lovchisi va haydovchisi mana shu joyda halok bo'ladi. Mana ko'rib turganingizdek, hali mana shu yo'l transport hodisasining izlari turibdi. Mana shu joyning o'zida kimdir onasiz, kimdir otasiz, kimdir jigarbandidan ayrildi. Endi o'zingiz o'ylab ko'ring. Yo'l transport hodisasida tezlikni oshirgan haydovchi qonunda belgilangan jazoni oldi deylik. Lekin vafot etgan kishining erta yetim qolgan farzandlariga kim otalik mehrini beradi? Yo'l transport hodisalari bevosita tezlik bilan bog'liq holatlar monitoring qilinganda bevosita 47%dan oshiq yo'l transport hodisalari tezlik oqibatida sodir bo'lmoqda. Siz o'ylab ko'ring, transport vositasini boshqarish jarayonida agar transport vositasining cheklangan tezligi 50, 60 da boshqarib ketayotgan vaqtingizda haydovchilarning bemalol to'xtashlari mumkin. Piyodani ko'rgan vaqtlarda va boshqa avtomashinalarni ko'rgan vaqtlarda ana shu tezlikni kamaytirish orqali biz o'ylangan, ko'zlangan maqsadga erishamiz. Xalq deputatlari Toshkent shahar kengashining navbatdagi sessiyasida kichik halqa avtomobil yo'li ichida joylashgan barcha ko'chalarda transport vositalarining harakat tezligini soatiga 70 km'dan 60 km'gacha tushirish to'g'risida qaror qabul qilindi. 70 ta kelib birovni turtib varsa, u albatta odam uchib ketadi. Albatta u borganda yiqilgandan keyin ko'p aksariyatida o'lim holati bo'ladi. 60 ta kelib tursa uchmaydi, lekin jarohat oladi. Adamni saqlab qolish imkoniyatlari bor. Endi biz kichik halqa yo'lida hamma kirish ko'chalarini hozir 60 ga tushirishga qaror qabul qildik. Yana ayrim ko'chalarga biz 50 ga tushirishga qaror qildik. Men 60 ga kamaytirilganini to'g'ri deb o'ylayman, chunki juda ko'p haydovchilar tez harakatlanishadi. Qoidalarga rioya qilishmaydi. Insonlar hayoti uchun ham bu foydali, qulayliklar bo'ladi. Juda yaxshi o'ylangan bu. Qarorga ko'ra, ayrim ko'chalarda transport vositalari harakat tezligi soatiga 50 kilometrgacha cheklanadi. Xususan, Alisher Navoiy, Maxtumquli, Amur Timur, Kichik Halqa avtomobil yo'li, Islom Karimov, Taras Shevchenko, Bobur va Furqat ko'chalarining bir qismi hamda Amur Timur xiyoboni aylanma yo'li kiradi. Ba'zi bir joylarda svetoforga ham qaramasdan yurishadi. Ba'zi bir joylarda birinchi yo'laydan ikkinchi yo'llikka qaramasdan o'tib ketishyapti. Shu xavfli vaziyat bo'lmasligi uchun aholimiz, ayniqsa yoshlarimiz, bolalarimiz uydan o'sha boradigan manzilgacha tinch, sog' salomatlik bilan borishi uchun mana shunaqa qaror qabul qilindi. Bu juda ham to'g'ri qaror.